Yaqinlarim ikkita xonadon qolgan, to'rtta qurgan, ikkitasi qolibdi. Bu bittasi yonida ham bittasi bo'lib to'lashga ham balkim berar. Стартовый narxini 34 000 so'rayapti. 2,5 sotix, uchta xona. Ipodromga 10-15 minutda yetib olasizlar. Toshkent viloyati, Zangiota tumani, Nazarbek. Qora ishlarni qilib qo'ygan. Oshxonani mana bu yoqqa qo'yib olasizlar. Общий санузел xona. Bu yog'i mana yotoqxona kattalar uchun xohlasanglar. Xohlasanglar, bu yoqda yana bir yotoqxona, orqaga chiqadigan ход lari bilan orqada baliq ko'llarigacha bor. Puli zaril. Gaplashinglar, takliflarni beringlar. Egasi endi yetaveradi. Orqasida mana огород ham bor, mana qo'li qo'shni o'rab olgan, sizlar ham o'rab olsanglar bo'ladi. Ikkita yonma-yon, xohlanglar, ikkalasini olinglar. Olti xona joy bo'ladi. Mana devorni olib tashlasanglar, katta joy bo'ladi. O'zinglar ehtiyot qilinglar, kanalga obuna bo'linglar. Uy joysiz hech kim qolmasin. Hammani o'zini shaxsiy uy joyi bo'lsin. To'g'rimi, yaqinlarim? Layklarni bosib, поддержка qilib qo'yarsizlar. Sizlarga ham xizmatlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqinglar. Arzimagan 200-300 dollarga sotilguncha xizmatinglarni qilib beryapmiz. O'zbegim uylari, foiz, moiz ham so'rab o'tirmaymiz. Sog' bo'linglar.